aholi o'rtasida profilaktik tadbirlarni kuchaytirish, sodir bo'lishi mumkin bo'lgan jinoyat va huquqbuzarliklarni oldini olish bugungi kunning dolzarb masalalaridan biridir. Ichki ishlar vazirligi tizimidagi sohaviy yo'nalishlar tomonidan bu borada olib borilayotgan ishlar, joylarda sodir etilayotgan jinoyat va huquqbuzarliklarni tafsilotlari bilan Zo'r TV telekanalining 25-soat ko'rsatuvi. Bugun dasturimizda paxtakorlik ayolga himoya orderi berildi. Himoya orderiga ega bo'lgan shaxs sud yordamiga muhtoj bo'lsa, ulardan davlat boji olinmaydi. Andijonda chorahadagi kuzatuv kamerasi uchun o'rnatilgan temir qurilmadan o'zini tashlamoqchi bo'lgan shaxs jazoga tortildi. Menga bir og'ir gapni bayon qildi. O'mukiga o'zim o'qlida marish qildi. Ko'chada mast holatda yotgan erkak ichki ishlar bo'limiga keltirildi. O'zin dekabrdan beri, ha? Nasolchisi 6 oyda bir ichsam. Xo'p. Bugun bir dam oldim, aka. Xo'p. Tungi soat 10 dan keyin spirtli ichimlik iste'mol qilib o'tirganlarga chora ko'rishga to'g'ri keldi. Siz mast holatda ko'chada spirtli mahsulotni ko'tarib ketganingizda, men ketyotdim. Chiqib taksida qolsam, ular kelishadi. Shuningdek, dasturimizni Telegramdagi rasmiy kanalimizda ham kuzatib boring. Zo'r TV 25 soat. Ushbu sahifalar orqali voqealar rivojini to'laligicha tomosha qilish imkoniga egasiz. Buxoro viloyati bo'yicha jami 13 nafar yuk tashuvchi avtomashina haydovchilarida koronavirus aniqlangan. Ular esa 30 nafarga yaqin oila a'zolariga yuqtirganliklari oydinlashgan. Shu kabi holatlarni oldini olish maqsadida endilikda viloyatda mavjud 5 ta xalqaro yuk avtomashinalari to'xtashi uchun mo'ljallangan tir parklarida chegara o'tish joylarida qat'iy choralar ko'rilmoqda. O'rnatilgan tartibga ko'ra, xalqaro yuk tashuvchi korxona haydovchisi agarda viloyat hududidan tranzit o'tish maqsadida kelgan bo'lsa, u holda yo'l patrul xizmati avtomashinasi kuzatuvi ostida yuk avtomashinasining to'xtamasdan yo'nalish bo'yicha o'tib ketishi ta'minlanmoqda. Agarda yuk avtomashinasining so'nggi manzili Buxoro viloyati bo'lsa, zudlik bilan 14 kunlik karantinga olinadi. Avtomashinaning o'zi 4 soat davomida to'liq dezinfeksiya qilinadi. Korxona ma'muriyati agar xohlasa, boshqa haydovchi orqali yuk avtomashinasini olib ketishi mumkin. Aks holda avtomashina tir parkida qoladi. O'zbek gumbundan dunga ichdim. Sinirdan geçtikten sonra tahlil yaptılar. Kağıtlarımız burada, evraklarımız. Özbek polisleri bize her şeyi anlattı. Dışarıya çıkmayacağımızı, bu ara parkına geldikten sonra burada yükü düşüreceğimi söyledim. Kesinlikle gerekmediği sürece parktan dışarı çıkmayacağımızı söylediler. Buna biz de uyacağımızı kendilerine belirttik. Kurallarına uyacağımızı kendilerine söyledik. Maskemizi falan takacaklarımızı her şeyi anlattılar. Kurallara uyacağımızı anlattılar. Kuralları anlattılar. Biz de bunlara uyacağımızı kendilerine söyledik. Ve bunun için Özbek polislerinin hepsine teşekkür ediyoruz. Sağlık çalışanlarına da teşekkür ediyoruz. Xoro shahridagi 4 ta va Olot tumanidagi 1 ta tir parklarida xavfsiz turizmni ta'minlash boshqarmasi xodimlari haydovchilar tomonidan karantin tartib qoidalariga rioya etilishini ta'minlash, zaruratsiz park hududini tark etmaslik bo'yicha doimiy xizmat olib bormoqdilar. Bu yerda tibbiy sanitariya xodimlari tomonidan haydovchilarning salomatligi ustidan nazorat o'rnatilgan. Bugun kunda Buxoro viloyatida joylashgan 5 ta yuk mashinalar tir parkida ichki ishlar xodimlari tomonidan tunu kunda xizmat tashkillashtirilgan bo'lib, barcha yuk mashinalarida keladigan haydovchilar, chet el fuqarolari, chet el haydovchilariga kiradigan paytlarda karantin qoidalari tushuntirib boriladi, karantin qoidalariga amal qilishlari ham o'qitilib, shunga ko'ra bugungi kunda nazorat to'liq o'rnatilgan. Bugungi kunda Buxoro viloyatida joylashgan 5 ta yuk avtomashinalar tir parkida 75 ta avtomashina bo'lib, ularda 75 nafar haydovchiga barchasiga karantin qoidalariga amal qilishlari tushuntirilib borilyapti. Shu bilan birgalikda yuk avtomashina haydovchilarga Buxoro viloyatida jamoat joylariga zarurat bo'lmaganda tashqariga chiqmaslik o'qitilib borilyapti. Bir so'z bilan aytganda yurtimizda xavfli yuqumli kasallik zanjirini uzishga qaratilgan simli ishlar amalga oshirilmoqda. Asosiy maqsad esa sinovli kunlarni tezroq yengib o'tib, yana odatiy turmush tarziga qaytish.
Jizzax viloyati Paxtakor tumanidagi Paxtakor qishloq fuqarolar yig'inida yashovchi ayol qaynotasi uni haqorat qilib, tayziq o'tkazayotgani yuzasidan huquq-tartibot idoralariga murojaat qilgan. Masala sudda ko'rib chiqilib, qaynotaga nisbatan tegishli tartibda ma'muriy chora ko'rildi. Ammo bu holat vaziyatning o'ynanishiga xizmat qilmadi. 2019-yilning oktyabr oyida erining yaqinlari bilan bo'lgan navbatdagi janjaldan so'ng ayol 2003, 2004 va 2007-yillarda tug'ilgan farzandlari bilan 18 yil davomida yashagan uyidan chiqib ketishga majbur bo'ldi. Oqibatda u iqtisodiy va turar joy bilan bog'liq muammolarga duch keldi. Ayol yana huquq-tartibot idoralaridan ko'mak so'radi. Muammo 2020-yilning 26-may kuni fuqarolik ishlari bo'yicha Forish tumani sudida ko'rib chiqildi. Arizachini eri hamda uning yaqinlari yashaydigan turar joylardan biriga kiritish belgilandi. Bir qator davlat tashkilotlari hamkorligida ayol 3 nafar farzandlari bilan belgilangan turar joyga kiritildi. Bu jarayonda mazkur oilani tiklash, ayol va bolalarni uy bilan ta'minlash yuzasidan fikrlar bildirildi. Shuningdek, tomonlarning haq-huquqlari va majburiyatlari to'g'risida atroflicha ma'lumot berildi. Xususan ayol va uning farzandlariga tayziq o'tkazmaslik, jismoniy kuch qo'llamaslik, agarda bunday xatti-harakatlarga yo'l qo'yilgudek bo'lsa, huquqiy oqibatlari tushuntirildi. Himoya orderi jabrlanuvchini huquqiy himoyalash, tibbiy xizmatdan foydalanish va oilani tiklash imkoniyatlarini kengaytiradi. Himoya orderi berilgan shaxs ichki ishlar organlari va boshqa tegishli davlat tashkilotlarining doimiy e'tiborida bo'ladi. Jumladan zarurat tug'ilganda tazyiq va zo'ravonlikka uchragan ayolga tibbiy yordam ko'rsatish, psixologik yordam olish, ishga joylashtirish choralari ko'riladi. Himoya orderiga ega bo'lgan shaxs sud yordamiga muhtoj bo'lsa, ulardan davlat boji olinmaydi. Yetkazilgan moddiy va ma'naviy zarar, tibbiy yordam, reabilitatsiya xarajatlarini zo'ravon tomonidan qoplanishi ta'minlanadi. Himoya orderiga ega bo'lgan fuqarodan har kuni profilaktika inspektori fuqarolar yig'ini faollari xabar olib turadilar. Tuzatish dasturi asosida zo'ravonlik qilayotgan shaxs bilan profilaktik suhbatlar o'tkazilib, noqonuniy xatti-harakatlarning oqibatlari tushuntiriladi. Bugungacha viloyatda 43 nafar ayolga shunday himoya orderi berildi. Ma'lumot o'rnida aytish kerakki, xavf bartaraf etilmagan bo'lsa, himoya orderining amal qilish muddati jabrlanuvchining arizasiga ko'ra ko'pi bilan 30 kungacha uzaytirilishi mumkin. Pandemiya sharoitida ayrim aholi qatlamlari ishsiz qolib, doimiy daromad manbaidan ayrildi. Bu esa o'z navbatida davlat iqtisodiyoti, byudjet taqchilligi kabi inqirozli holatlar xavfini keltirib chiqardi. Shu sababli davlat rahbari tomonidan o'tkazilgan videoselektor yig'ilishida karantin cheklovlarini bosqichma-bosqich yumshatish, aholining ko'makka muhtoj qatlamini qo'llab-quvvatlash, bandligini ta'minlash borasida mutasaddi idora va tashkilotlar oldiga ustuvor vazifalar belgilab berildi. Jumladan 19-may kuni bo'lib o'tgan videoselektor yig'ilishida sektorlar tuzilmasini takomillashtirish orqali aholini kambag'allikdan chiqarish borasidagi ishlar samaradorligini oshirish bo'yicha iqtisodiy tarmoq tashkilotlarini sektorlarga biriktirish bo'yicha belgilangan topshiriqlar ijrosini ta'minlash yuzasidan Buxoro viloyati shahar va tuman 3-chi sektorlarida saxovat va ko'mak umumxalq harakati doirasida mutasaddi idora va tashkilotlar vakillaridan iborat ishchi guruhlari tuzildi. Unga ko'ra tijorat banklari, moliya, soliq idoralari, hokimliklarning investitsiya bo'limlari, bandlikka ko'maklashish markazlari hamda prokuratura organlaridan tegishli mas'ul xodimlar hududlarga biriktirildi. Mazkur yo'nalishda Jondor tumanida yo'lga qo'yilgan ish tizimi o'z samarasini bermoqda desak adashmaymiz. Jondor tumani sektor hududida jami 15 ta mahalla bo'lib, mahalla fuqarolar yig'inida xonadonlar 12.380 tashkil qiladi. Mana endi shu 15 ta mahalla fuqarolar yig'ini ichidan hozirgi kunda biz bitta mahallani namuna sifatida o'rganib, Mustaqillik mahalla fuqarolar yig'inini mahalla raisi va mahalla raisining o'rinbosarlari ishtirokida tahlil qilib chiqqanimizda mahalla yig'ini hududida jami 100 ta o'sha kambag'allikdan chiqarish bo'yicha xonadonlar borligi aniqlandi. Yo'lga qo'yilgan tizimga muvofiq, dastlabki ishchi guruhi tomonidan har bir mahallada ishsizlar ro'yxati shakllantirilib, ushbu mahallaning o'zida va yondosh bo'lgan qo'shni mahallada faoliyat yuritayotgan sanoat korxonasi, fermer xo'jaliklari va boshqa ishlab chiqarish obyektlaridagi bo'sh ish o'rinlariga mutaxassisligi bo'yicha ishga joylashtirish choralari ko'rildi. Issiqxona qurib berishdilar. Mana shu hozir nasib nima bo'lsa, hozir pomidor bodringimiz ekilgan. Kelajakda nasib bo'lsa, bodring yetishtirib, oilamizga daromad keltiraveramiz bodring yetishtirib. Amalga oshirilayotgan ishlar jarayonida xotin-qizlar bandligini ta'minlash masalasiga alohida e'tibor qaratilmoqda.
albatta bu bizni oilalarimizni tinchligida ham ajrimlarni oldini olishda ham mana shu aholini bandligi birinchi o'rinda turadi. O'zini o'zi band qilish orqali fuqarolarning mehnat stajiga ega bo'lishlari borasida ham qator targ'ibot ishlari olib borilmoqda. Bunda bazaviy hisoblash miqdorining bir baravari miqdorida to'lovni amalga oshirgan taqdirda bir yillik mehnat stajiga ega bo'lishlari tushuntirilmoqda. Internet tarmoqlarida chorahadagi kuzatuv kamerasi o'rnatiladigan temir qurilmaga chiqib olib, viloyat hokimini chaqirib berishlarini talab qilgan yigit haqida xabar berilgan edi. Andijon shahrida istiqomat qiluvchi fuqaro 6-iyun kuni soat 10:00 mast holatda Andijon shahar Amir Temur va Boburshoh ko'chalarida joylashgan chorahaga o'rnatilgan temir uskunaga chiqib, viloyat hokimini chaqirib berishlarini talab qilgan. Shuningdek, uyatli so'zlar bilan so'kinib, o'z joniga qasd qilishini bildirib, jamoat tartibi va fuqarolar osoyishtaligini buzgan. Ichki ishlar organlari xodimlarini huquqbuzarlikni to'xtatish haqidagi qonuniy talablarini bajarmagan. O'zim chiqqanman, yo'q, bilmayman, chiqqanim yo'q. Kimlarni opdi, bir pasda chiqarib yubordi, mana shu narsalarga. Odamlarni bilasiz. Menga birov o'rgatdi, bu yana qilib, bu muqiyam o'zim. Mosliyda men eshitib qoldim. Chorasiz qolganimni. 2020-yil 6-iyun kuni soat 10:00 chamasida navbatchilik qismi tomonidan berilgan chaqiruvga asosan Andijon shahar Boburshoh ko'chasi joylashgan shu yo'l harakatini tartibga soluvchi svetofor tepa reshotka qismiga fuqaro bir shaxs tepasiga chiqib olganligi to'g'risida xabar bergandan so'ng zudlik bilan o'sha joyga yetib bordik va borib qaraganimizda haqiqatan ham o'sha yerda erkak jinsiga mansub shaxs turganligi ko'rdik va uni shaxsiga oydinlik kiritish maqsadida surishtiruv ishlari olib bordik darhol va un bilan olib borilgan muzokara jarayonimizda u haqiqatdan spirtli ichimlik ichib mast holatda ekanligi va shu viloyat rahbari bilan suhbatlashish maqsadim borligi va yoki o'zimni shu yerdan tashlab yuborish mumkinligi to'g'risida bizga xabar berdi va olib borilgan suhbatlarimiz jarayonida uni shu pastga tushishga, sog'lom tushishiga muvaffaq bo'ldik va hozirgi kunda uni ushbu qilgan xatti-harakatlari bo'yicha tegishli tartibda hujjatlar rasmiylashtirildi va huquqbuzarlik holati bo'yicha tegishli qonunda belgilangan tartibda shu sudga ta'lim qilindi. Qaror 2020-yil iyun oyining 6-chi kuni Andijon viloyat ma'muriy sudi xizmatchilari zalida ochiq sud majlisida raisi qiluvchi Andijon shahar ma'muriy sudining raisi Shermatov sud yordamchisi Yusupov kotibligida O'zbekiston Respublikasi ma'muriy javobgarlik kodeksining 54-chi moddasi 1-chi qismi, 183-chi moddasi va 194-chi moddasi 1-chi qismida nazarda tutilgan huquqbuzarlik holati yuzasidan to'plangan ma'muriy ishni ko'rib chiqib, O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik kodeksining 207, 209, 210, 211-chi moddalariga amal qilib sud qaror qiladi. O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik kodeksining 54-chi moddasi 1-chi qismi, 183-chi moddasi va 194-chi moddasi 1-chi qismida nazarda tutilgan huquqbuzarlikni sodir etgan deb topilsin. O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik kodeksining 54-chi moddasi 1-chi qismi bilan bazaviy hisoblashda 2 barobar miqdorda, ya'ni 446 ming so'm jarima jazosi O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik kodeksining 183-chi moddasi bilan 15 sutka ma'muriy qamoq jazosi O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik kodeksining 194-chi moddasi 1-chi qismi bilan bazaviy hisoblashda 1 barobar miqdorda, ya'ni 223 ming so'm jarima jazosi tayinlansin. Rasuljonovga uzil-kesil 15 sutka ma'muriy qamoq jazosi tayinlansin. Ma'muriy qamoq muddati 2020-yil 6-iyun kuni soat 18:55 boshlab hisoblansin. Rasuljonov qamoqda saqlash xarajatlarini to'lashdan ozod qilinsin. Fuqaroga O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 54-chi moddasi 1-chi qismi bilan bazaviy hisoblashning 2 barobar miqdorida, 194-chi moddasi 1-chi qismi bilan 1 barobar miqdorida jarima jazosi, 183-chi moddasi bilan 15 sutka ma'muriy qamoq jazosi tayinlandi. Toshkent shahar Yunusobod tumanida post patrul xizmati xodimlari bilan hamkorlikda tashkil etilgan reydda ko'chadagi yashil hududda yotgan erkak ma'lum bo'ldi. Mast holda yotgan fuqaro ichki ishlar bo'limiga keltirildi. Turing, nima bo'ldi? Mast bo'lsinmi, bozorga zo'r. Qaysi bozorga? Stromatralga. Stromatralga? Nima bo'ldi, ichdingizmi? Ichdim. Qayerda ichdingiz?
Olsun dekabrdan beri. Ha? Nasıl olsa 6 ayda bir içsem. Hop. Bugün bir dam oldum, okey? Hop. Alama bonus qilib bersanglar. Bu yerda qanaqa nima qanaqa kelib qoldi? Bilmayman, qanaqa kelib qoldim, bilmayman. Sizga hech narsa qilmadimi? Yo'q. Betga o'z keldingiz? Yo, uni o'zim keldim, bilmayman, qanaqa kelib qoldim. Akajon, men Gvardiyka bozori. Ha? Ha, siz sotgan bo'laman. Ha. Okey. Keling, chiqing. Mashinaga o'tira oling. Chiqing, o'tiring. Yunusobod tuman 18-chi manzil hududida joylashgan bekatda oldidagi avtomobil o'tish yo'lagida yashil hududda bir nafar fuqaroni behush holda yotganini ko'rdim. Ushbu fuqaroni oldiga borib, zudlik bilan borib, ushbu fuqaroga birinchi tibbiy yordam ko'rsatib, o'ziga keltirib, 7-inch sonli ichki ishlar bo'limiga olib keldik. Tibbiy yordam chaqirib, ushbu fuqaroni tibbiy holatini tekshirdik. Ushbu fuqaro tibbiy holatini tekshirgan vaqtimizda ko'p miqdorda spirtli ichimlik iste'mol qilganini aytib o'tdi va keyin uni tana a'zolariga hech qanaqa tan jarohati yo'qligi ma'lum bo'ldi. Ushbu holatda hozir ushbu fuqaroni 7-chi bo'lim navbatchi qismga topshirib, biz hududga yo'nalishimizga qaytamiz. Tungi soat 11 dan keyin ham maishatni davom ettirib, ko'chada spirtli ichimlik ichayotgan ushbu fuqaro ichki ishlar bo'limiga taklif etildi. Assalomu alaykum. Akam o'g'lim, shahar patrul bo'limidan safdor yo'ldoshman. Assalomu alaykum. Karantingingiz? Nimada? Karantingingiz? Xo'p. Ko'cha jamoa joyda spirtli ichimlik sotib qo'yishmi? Yo, bo'ldi, bitta pivo olib. Akajon, bir muncha shunday mashinaga chiqib oling. Xuddi ish ishlamay emas, hafta. Oynarni o'tirdi. To'g'ri ketdimmi? Bunu kendisi de işte ben toptadım, çıktım. Hatta ortalarında oturuyordun. Masitte oturuyordun. Hatta. Koçan, doğru mu? Şaştıydı. Şaştıydı mı? Kattik tabii. Oldu, Özbekistan Respublikası'nda karantin bölgelerin sebepli kafeylerde fakat sabah yoksa diyorlar. Yani, uzunluğuna hop geç. Bizi oturup yediyor, üşette oturuyor. Oturup yediyiz, bu boyunca bir de o şey kafeyge. 52 Özbekistan Respublikası'nın mağmur cevabı doğrusu kodeksi 53-54 maddeler boyunca doğru cevabı kılamız olanı. Burada sınanı Kırgızgarlık'ı sebepli. Siz mast holatda ko'chada spirtli mahsulotni ko'tarib ketayotganingizda men ketayotgandim. Chiqib taksini to'xtatdim. Bular kelib sotdim. Ho, deyishdi. Menda yursam orqaga, ho, deyishdi, keyin keldim. Akajon, soat mana 23:30 da ko'chada yurish taqiqlanadi. Sababi 10 dan keyin 10 dan keyin rahbariyat ko'rsatmasi asosida ko'chada fuqarolar yurmasin deyapti. Mana mana shu ko'chada fuqarolar yurganligi sababli jinoyatchilar oshib ketyapti, pichoqbozlar oshib ketyapti. Buni qo'llayotgan tadbirlar hammasi sizlarning xavfsizligingiz uchun. Fuqarolarimiz tomonidan karantin qoidalarini mensimasdan, ya'ni karantin qoidalariga amal qilmasdan ko'chada tungi vaqtda bemaqsad yurish holatlari uchrab turibdi. Mana hozirgi holatda ham Yunusobod tumani 19-chi mavzi Umid kafesi oldida bir nafar fuqaroni ko'chada bemaqsad, ya'ni spirtli ichimlik iste'mol ketayotganligi gumonlanib, 7-inch sonli ichki ishlar bo'limiga olib kelib topshirdik. Olib kelgan vaqtimizda tez yordam xodimlari ushbu fuqaroni tibbiy ko'rikdan o'tkazgan vaqtda ushbu fuqaro spirtli ichimlik iste'mol qilgani ma'lum bo'ldi. Ushbu fuqaroga nisbatan profilaktika inspektorlari hozir O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 54-chi hamda 187-chi moddalariga asosan tegishli tartibda chora ko'rishadi. Fuqarolarimizdan iltimos qilib shu narsani so'rab qolardikki, karantin vaqtida uyda o'tirishlarini hamda zarur bo'lmagan holda ko'chaga chiqmasliklarini iltimos qilardik. Toshkent shahar Uchtepa tumanida post patrul xizmati xodimlari tomonidan o'tkazilgan reyd tadbirlari davomida ko'p qavatli uylar oldida turgan ayol shubha uyg'otdi. U yaqin o'rtadagi ichki ishlar bo'limiga olib kelindi. Bu psixotrop vositalarini kim uchun oldingiz? O'zi uchun. O'zingiz foydalanasiz? Ha. Bu narsa yaxshilikka olib keladimi?
Yomonligi olib keladi. Yomonligi olib kelishim bilib turib shu narsani iste'mol qilasiz-da. Sabab? Bilmadim. Turmush qurganmisiz? Ajrashganman. Ajrashganman. Farzand edi? 4 yashar farzandim bor, 4 yarim yashar. Yo, hozirda 4 oylik homilam bor. Homilangiz bo'lib turib shu narsalarni iste'mol qilasiz? Bolaga ertaga yaxshi ta'sir qilmasligini bilasizmi? Uni siz mana bilmaymiz, Xudo biladi faqat. Endi-da, buni kecha o'ziga tushib chiqqanman, Xudoga shukr, yaxshi o'tdi. Yo, mana meditsina kecha tushdim men. Qo'l bog'lab tushib qolishdan qo'rqmaysizmi? Yo'q. Ertaga farzandingiz nogiron bo'lishidan qo'rqmaysizmi? Xudo qarasa nima bo'lmaydi. Bu narsalarni iste'mol qilishni davom etasiz-da? Yo'q. Harakat qilaman, shuni tashlashdi. Yonidan psixotrop vositalari topilgan ayol o'zini homilador ekanligini va dorilarni ham o'zi qabul qilishini bildirdi. Uchtepa tumani 7 sonli ichki ishlar bo'limida xizmat olib borayotgan paytimda 9A 3-chi dom oldida bir nafar ayol fuqaro menga shubha tug'dirgani sababli uni yoniga borib shaxsini aniqlovchi hujjatini so'ralganda shaxsini aniqlovchi hujjati yo'qligi sababli 7 sonli ichki ishlar bo'limiga olib kelib uni yonini xolislar ishtirokida tekshirganimizda psixotrop dori vositalari aniqlandi va 7 sonli ichki ishlar bo'limiga topshirib va biz xizmatimiz davom ettiramiz. Bu yerda fuqaro bilan profilaktika inspektori tushuntirish ishlarini olib bordi. Qon qadar zarurat bo'lmaganida ko'chaga chiqmasdan uyda qolish haqidagi talabga amal qilmagan, himoya niqobidan noto'g'ri foydalangan fuqaroga ham chora ko'riladigan bo'ldi. Shuningdek, tunda o'zini ta'qib qilib kelishayotgani haqida shikoyat qilgan ayolga amaliy yordam taklif etildi. Muammo daf bo'lganiga ishonch hosil qilgan ayol uyiga o'zi ketishga qaror qildi. O'z patrul xizmat xodimiga sartaroshlik bilan shug'ullanishini bildirib, tun yarmidan og'ganida mijoznikidan qaytayotganini aytgan haydovchi ham karantin talablarini buzgani uchun ichki ishlar bo'limiga boradigan bo'ldi. Bugungi kunimiz tarixi uchun bir zarra misoli muhrlanib qolishiga shubha yo'q. Ammo o'tgan kunlarni eslab, shunday qiyin sharoitda men o'zim uchun, jamiyat uchun, xalqim uchun nima ezgu ishlarga qo'l urdim degan savolni berganda, unga tayinli javob topa olish bizning eng birinchi galdagi vazifamizdir. Shak shubhasiz ushbu yo'nalishda hududlarda tibbiyot xodimlari, huquq-tartibot organlari mutasaddilari ko'lami keng vazifalarni amalga oshirmoqdilar. Sizlarga yetkazmoqchi bo'lganlarimiz shulardan iborat edi. Ehtiyotsizlik, hushyorlikni yo'qotish jinoyatga yetaklovchi birinchi qadam. Shunday ekan, doimo sergak bo'laylik. Atrofda sodir bo'layotgan voqea-hodisalarga teran ko'z bilan qarab, xulosa chiqaraylik. Shundagina yuqoridagi singari noxush holatlarning oldini olishimiz mumkin. Ko'rsatuvimizni kuzatib boring. Uning ishtirokchisiga aylanib qolishdan saqlaning. Ijtimoiy tarmoqlarda ayollar tomonidan bir ayolni samosud qilingan videosi tarqaldi. Xorazmda bo'lganligi aytilgan ushbu g'ayriqonuniy harakatning sabablari batafsil 25-chi soat ko'rsatuvining navbatdagi sonida. Namangan viloyatining Jortoq tumanidagi soy bo'yida cho'kib ketgan 13 yoshli bolakayni qutqarib olishdi. Bu haqda dasturimizning keyingi sonida. Bundan tashqari 25-chi soat dasturi orqali quyidagilarni tomosha qiling. Chilonzor tumanida 4 nafar fuqarolar shaxsini tasdiqlovchi hujjatni taqdim etishdan bosh tortdi va avtomashinasidan pichoq, psixotrop vositalar topildi. Bo'ysunishni istamagan va jamoa joyida so'kinib fuqarolarning tinchligini buzgan ayollarga qamoq va jarima jazolari qo'llanildi. Jizzaxda reyd tadbirlari davom ettirilmoqda. Qizil hududda olib borilayotgan ishlar.
Shuningdek, dasturimizni Telegramdagi rasmiy kanalimizda ham kuzatib boring. Zo'rtava 25 soat. Ushbu sahifalar orqali voqealar rivojini to'laligicha tomosha qilish imkoniga egasiz.